payını O'zbekiston bo'ylab 24 mingdan ortiq to'lov shoxobchalari. Telefonga to'lamoqchi. Ha, bemalol aka. Payonet bilan 600 dan ortiq xizmatlar uchun to'lovni amalga oshirish mumkin. Payonet bu kuniga 24 soat, haftasiga 7 kun ishlaydigan infokiosklar tarmog'i. Barcha turdagi to'lovlar Payonet mobil ilovasi orqali. To'lang va keshbekka ega bo'ling. Payonet har tomonlama qulay. Barchaga qulay. Stop, olindi. Rahmat. Payonet 15 yillik vaqt bilan sinalgan sifat.